Farzandimni детдом ga topshirmoqchi bo'lishdi. 2012-yil 17 yoshimda turmushga chiqdim. Hayotga katta qadam qo'ydim, lekin hayot man o'ylagandek emas ekan. Kaltak yeyish, urushlarga, xiyonatlarga duch keldim. 2013-yilda farzandli bo'ldim. Qizim tug'ilguncha ham ikkiqatligimda har kuni kaltak yerdim. Otamga yetolmasdim, chidash kerak derdim. Lekin qizim 1 yoshga to'lganda esa ремень bilan orqam ko'karib ketguncha urdi. Man bo'lsa ota-onamni uyiga borishdan uyalib, qizimni olib ko'chaga chiqib ketdim. Kechgacha ko'chada yurib, kechqurun qayerga borishni bilmay ota uyimga bordim. Birinchi bu qilgan ishimdan otamni jahllari chiqib urmoqchi bo'ldilar, lekin erimni urib ko'kartirgan joylarini ko'rib, ajrashasan dedilar. Qizlik uyimda 8 oydan oshiq yashadim. Erim kelib afsuslanayotganlarini aytdi. Keyin man ishonib kechirib, yana yoniga qaytdim. Kelishim bilan сразу o'g'limga homilador bo'ldim. Yana o'sha xo'rlashlar, o'sha yana azoblar davom etdi. Hattoki erim sochlarimgacha kesib tashladi. Va nihoyat o'g'lim tug'ildi. Роддом da Daun sindromi bilan tug'ilganini aytishdi. Man shokka tushdim. Na УЗИ, na doplerlarda indamagan. Va menga vrachlar bolangni topshir deb taklif bildirishdi. Man hech qachon dedim. Uydagilarga aytdim. G'azab otiga minishdi. Роддом dan chiqdik. Uyda quvonch yo'q. Hamma menga teskari bo'ldi. Bir yil o'g'limni ko'chaga chiqarmay uy azobida yashatirishdi. O'g'limni mendan olib детдом ga bermoqchi bo'lishdi. Man bulardan уже charchab, butunlay ajrashishga qaror qildim. O'g'lim 1 yoshga to'lishi bilan uydan chiqib ketdim. Qaytmadim. Ketishim bilan сразу sudga ular ariza berishdi. Chunki bolang yurmaydi, oyoqqa turmaydi, seni tanimaydi deyishdi. Hali man bu o'g'limni oyoqqa turg'izaman dedim. Olib bormagan doktorim, vrachlarim, qildirmagan лечения larim qolmadi. Allohga shukurki, shuncha harakat qilganlarimni hozir natijasini ko'ryapman. O'g'lim oyoqqa turdi, sog'lom bolani bog'chasiga bordi va hozirda oddiy sog'lom bolalar bilan birga bitta maktabda o'qiydi. Hozirda 3-sinfga o'tdi, lekin shu 10 yil ichida ko'rmagan qiyinchiliklarim qolmadi. Ayol kishini farzand bilan sinamasin ekan. O'g'limni har ko'rganimda yuragim dukullaydi. Mehribonligidan, onam deb erkalashdan, kasal bo'lsam, "Ke, olib chiqaman, seni oshxonaga olib boraman, ovqat yeysan" deyishidan, ismam chiqsa yugurib suv bilan soch olib kelishidan yig'lab-yig'lab xursand bo'laman. Man shu o'g'lim borki yashayapman. Bu kuzatuvchim hayotlarini eshitib, nahotki inson shu darajada vahshiy bo'lishi mumkin? Homilador ayoli qanaqa urib sochlarini olib tashlash mumkin? Xotinini urib do'pposlaydigan erkaklarni qo'l oyog'i ishlamay qolsin. Oxirgi gapim shu.